Mana, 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 lalu sinar, mana? Mana, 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 lalu sinar. Mana, mana, lalu sinar, mana? Onlar lan sen şunu bunu yapma, koy ne yapma, mana? Otur, bak git sen. Mana, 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 lalu sinar. Assalomu alaykum hurmatli va aziz vatandoshlar. Men zudlik bilan bu video murojaatni yozishga qaror qilganimga sabab mana kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarga tarqagan jumladan Almaloq shahrida bo'lgan noxush hodisa to'g'risida. Bu juda uyatlik biz uchun, bizni shanimizga, umuman soliq xizmatini vazifalariga to'g'ri kelmaydigan hodisa yuz bergan. Men o'zim sizlarga shaxsan va'da qilaman. Hozir o'zim Samarqand shahrida, Samarqand viloyatida xizmat safaridaman, lekin qayta borishim bilan o'zim Olmaliqda o'sha hodisa yuz bergan joyda o'zim bo'laman, lekin ungacha kutmasdan biz barcha bu hodisada noo'rin o'zini tutgan va noo'rin xizmat vazifasini bajargan xodimlarga nisbatan tegishli jazo choralari ko'riladi. O'ylaymanki, bu hech ham bizga yarashmaydi va hech qachon bu soliq organlari kuch ishlatar idora emas, balki tadbirkorlarimizga ko'makchi bo'ladigan idora. Lekin bunday ayanchli holatlar albatta yuz beryapti va biz buni ildizi bilan yulib tashlashimiz kerak bo'ladi. Ko'rilgan choralar to'g'risida hali sizlarga qo'shimcha axborot beramiz. Men bular, bu biz uchun juda uyatlik va men bunday holat yuz berganligi uchun hurmatli fuqarolarimizdan, umuman butun xalqimizdan, soliq idoralariga, bu hamma xodim ham bunday emas, lekin mana shunday xodimlar hali oramizda borligi uchun uzr so'rayman. Baribir oxirigacha yetamiz bu masalalarda. Rahmat.